Assalomu alaykum, Esma Brand kanalini qadri baland, qadrli obunachilari. Bugungi kunlaringiz xayrli va barakali bo'lsin. Bugun 2026-yil 16 may kuni ko'pchilikni talab istaklariga binoan Eko bozorga kelganmiz. Xudo xohlasa, sizlar uchun kiloli bolalar kiyimlarini va oqshom kommentariyada ko'pchilik so'rabdi, bolalar oyoq kiyimlarini ham chiqarib bering deb. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha narxlari va turlari bilan tanishtirib o'tishga harakat etamiz. Adresimizga ma'lum bo'lsak, adresimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi, To'rtko'l tumani, To'rtko'l davlat xizmatlar markazini pastida Eko bozor bor. Bu tarafdan kelsangizlar, To'rtko'l 5 этаж больница si, роддом bor, shundan kelganlaringizda o'ng qo'lda bo'ladi. Bu tarafdan kelsangizlar, A380 yo'lini Afruz Jamut to'yxonasidan to'g'ri kelsangizlar, chap qo'llaringizda Eko bozor bo'ladi. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha sizlar uchun narxlari va turlarini обзор qilib berishga harakat etamiz. Videomizni boshlashimiz oldin har doimgidek birdan layklarni bosib, do'stlarga yuborib, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldirsangiz, manfaatli video bo'ladi degan umiddamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Qaranglar. Birinchi yo'lak emas, ikkinchi yo'lakdan chapga kiramiz. Do'konning orientiri. Ikkinchi yo'lakdan chapga kirib, birinchi, ikkinchi, uchinchi do'kon bo'ladi. Qaranglar. Birinchi, banda ikkinchi va yana bu uchinchi do'kon bo'ladi. Kiloli kiyimlarda o'zi ne yopishtirib qo'yibdilar. Yana shu do'kon bo'ladi. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha oyoq kiyimlarini va bolalar kiyimlarini narxlari va turlari bilan tanishtirib o'tishga harakat etamiz. Birdan layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Kanalimizda o'z fikrlaringizni yozib qoldirsangiz bo'ladi kommentariyada. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Assalomu Assalomu alaykum, alaykum. kuzatuvchilar, yaxshimisizlar? Bugun talablarga binoan oyoq kiyimlarimizga скидка qo'yib beramiz. Endi o'g'il bolalarimiz босоножка lari hammasini 55 mingdan qo'ydik. Bularni Bularni качество si, sifati zo'r Sifati bo'ladi. yaxshi. Tegi bo'shgina bo'ladi. Bolalarni oyog'ini og'ritib botib ketmaydi. Yani bo'shgina кожа lar Har ham turli zo'r bo'ladi. размер lar bor. Размер da rangdan muammo yo'q. Ranglar bor. Ben Endi katta tarafdan. размер larimiz ham 55 mingga qo'ydik. Ular 39 40gacha anavi. 40 gacha bo'ladi, eng bo'ladi. 40gacha размер lar hammasi 55 ming so'mdan. Ajoyib. Ayni ular ham. Keyin qizlarimizniki ham shu. Ina bu yerda ham bor mittiqqina, qarang. A, ular 45 ming so'mdan. Bular 45 ming 40 ming aytib beraman nalar uchun. Obunachilar uchun Obunachilar layk bosib uchun layk kelinglar. bosib Xudo xohlasa. kelganlar. Bular aynan 65 sotilgan. Bular ham 55. 55 Bular ming hech so'mdan qachon 55 chegina. mingdan bunday цена bo'lmagan. Bular Bular ham 55 hammasi mingdan. качественный, yaxshi narsa sotadilar bu yerda. Hammasini bu nelari bor, brendlari bilan ajoyib. Kelib, didab ko'rib, xarid etib ketaverasiz bolalaringizga. Qaranglar. Ina, bunday Keyin босоножка larimiz ko'pchilik ham mendan bor, доставка босоножка larimiz. so'raydi. Доставка Доставка larimiz bor. xizmatimiz bor. Pastda Bor. telefon nomerlarini qoldirib o'taman. Bemalol murojaat etsangizlar bo'ladi. 12 viloyat bo'ylab доставка xizmatimiz mavjud. Davom etamiz. Ava. Bular ham 55 mingdan. Bularni 35-45 sotilgan, bularni 30 ming so'mdan ko'p beraman. Hammasini. Keyin bizada bunday mitti oyoq kiyimlarimiz bor. Bu oylik yoshlar dolmalar uchun bularni 20 ming sotganmiz, 15 ming so'mdan ko'p beramiz. Ajoyib. Тапочка larimiz, bularimiz hammasi 30 ming so'mdan. Bular hammasi 20 ming so'mdan резинка lar hammasi. 20 ming so'mdan 20 ko'p mingdan berasiz, ko'p beraman. резинка lar. Ava. Bular ham 20 Bular ham mingdan 20 ming ko'p so'mdan beramiz. ko'p beradi. Hammasi. Ajoyib. Keyin bu yandan bu oyoq kiyimlarimiz. Bu yandan резинка тапочка lar bor. Bularni 20, bularni hammasini ham 20 mingdan qo'yib beraman. Shu layk bosib, obuna bo'lib kelganlar uchun. Xudo xohlasa, bemalol. Instagram sahifamizga obuna bo'lganlar uchun Aystarni belgilab o'tamiz. Xudo xohlasa. Keyin Bemalol bu yanda- kanal adını aytib kelish esdan chiqmasin. Ben Bu tarafdan. yanda скидка dagi kiyimlarimiz bor. Bular hammasi 25 ming so'mdan. Bunday кофточка larimiz, o'smir yoshdagi qizlarimiz uchun bunday koftalarimiz, bunday рубашка larimiz yana, bunday futbolka шортик larimiz bor ining. Bular hammasi 25 mingdan, Xitoyning mahsuloti hammasi. Keyin bunday kichma jajji qizlarimiz uchun bunday ko'ylaklar bor. Bular hammasi 25 mingdan. 25 Hammasi ming Xitoy so'mdan. sifatlariga garantiya. Yani hammasini etiketkalari bor, hammasini brend kiyim sotadi. Aytgan bemalol kelaverasizlar. Xudo xohlasa, hammasi brendlari bilan. Ina buni qarang, hammasini mana bunday etiketkalari brendlari bilan tushirilgan. Hammasi Xitoy, hammasi. ishlab chiqarish narsa yo'q bizda. Hammasi Ajoyib. Shunda bu shu вешалка ngizdan olgan kiyimi Hammasi 25 ming. 25 ming so'mdan ko'p berasiz. Barakalla. Endi futbolkalar ham yana подростковый katta bu 54 56 gacha bor. Мужской, женский hammasi bor, hammasi 25 mingdan. Bular ham 25 ming so'mdan. Ava, ko'p berasiz. ina. Ajoyib. Мужской ham bor. O'g'il bolalarimiz uchun. Mana. Katta размер lar. Katta размер lar bular. 54 gacha размер lar bor. Endi endi futbolka шортик larimiz ham bor bizada. Ular ham 25 mingdan. Bular hammasini шортик i bor. Шортик i bilan 25 ming Шортик i so'mdan bilan ko'p 25 berasiz. ming so'm bor. Ajoyib narx bo'ldi lekin. Ana. Ana. Endi кофточка larimiz bor jajji qizlarimiz uchun. Keyin futbol rasmi tushirilganlar ham bor. Hammasi 25 ming, hammasidan размер lar bor. Kelib bemalol kiydirib turib, xarid etib ketaverasizlar, xudo xohlasa. Keyin o'zi ko'pincha bu yerda kirolik kiyimlarimiz ham bor. Qo'llangancha kirolik kiyimlarimizni ham обзор etib berishga harakat etamiz. Как o'sha вешалка ga kelib o'tali. Bu вешалка lar, bularni hammasini 50 mingdan qo'ydim. 50 ming Yeracha. so'mdan ko'p 50 berasak. mingdan. Bu yerda hammasi Bir brendli, bo'lak yaxshi kiyimlarni sotyapti. Sifati yaxshi. Sifati zo'r narsa. Baribir ham kelib ushlab materialini ko'rmayincha bilmaysiz. Kelib hech bo'lmasa ko'rib ketganlaringizda pul olmaydilar-ku. Bemalol kelsangizlar bor. Hammangizni do'konimizda kutib qolamiz. Ana, oldimiz bayram, shuning uchun qizlarimiz uchun bularni ham hammasini 50 ming so'mdan qo'yib berdik. Biz скидка miz 3 oyni oxirigacha qo'yib berasizmi, qachon qo'yib berasiz? Ava, hayitgacha. Hayitgacha qo'yib berasan. Ajoyib. Kamindagi ko'ylakimiz ham qolgandi, chiroyli bo'ladi. Vaqtida Ular ham 50 75 ming so'mdan sotganmiz, qo'yib ava. Ina bular ham yana usti pasti 50 ming so'm. Ajoyib. Bu 5-6 yosh qizlarimizga полный bo'ladi. Bu bunday ko'ylaklarimiz ham, bu ko'ylakni ko'p odam yaxshi ko'radi. Zo'r Go'zalligini ko'ylaklar, bu ham qarang, 50 ming so'mdan. Yozda Xitoy hasatib bo'ladi kiyadi u narsalar. hammasi. Bemalol kelib xarid etib Yana. ketaverasiz. Bularni ham Доставка yana chiqarib vaqtida turasiz. qimmat sotganmiz. Futbolka shortik o'g'il bolalarga yo'qmi deganlar uchun Materiali yana. dim zo'r ekanligi. Eng yaxshi materiallar hammasi, sifatli narsalarni sotaman man iloji boricha. Bu ham 50 ming so'm. Bularni отдельный 30 mingdan sotganmiz ham vaqtida. Keyin bunda ko'ylaklarimiz. Go'zalligiga qaranglar bu. 1-iyun qizlarimiz uchun, qizlarimiz xafa Bayram, bo'lmasin, hazat Uni giysinlar hammasi. Arkasida размер lar ham bor. Ava, buni Kattasi, размер lar kichikisi bor. Qaranglar, kichikroqi, orqasida kattarog'i, Bular- xullas. Bular Размер lari bor. 35 mingdan hammasi. 35 ming so'mdan ko'p berasan bularni. Ava, Ajoyib jajji narx. qizlarimiz uchun. Hammasi Xitoy фабричный Qarang, narsalar. Go'zalliklariga qarang bu. Hammasini yana endi etiketkalari bor, hammasi Xitoyni. Yo'nakni o'zidan yopishtirilgan. Ishonchli narsa sotadilar. Ava. Bu yandan bayni. Umuman ishlab Ine. chiqarish, qo'l Bu ham bo'ladigan dim narsa. chiroyli Ine ko'ylak. qarang. Toza keldi bu O'sha hali. Etiketlari bilan tushirib ko'rsin. Hammasi originalli narsalar sotadi bu yerga. Bemalol kelib xarid etib ketaverasizlar, xudo Bu yanda xohlasa. Shortiklarimiz bor. Aha. Ina bu yerda o'g'il qiz hammasi beracha, hammasi 35 mingdan. Ina bunday. Iloji boricha skrinshot etib kelinglar, sababi bu yerda hozir aralashib turibdi. Jinsilar ham bor, qimmatroq ham bor, arzonroq ham bor. Iloji boricha skrinshot Hammasini etib kelishtirib kelinglar. beraveramiz. Qaytib kelishtirib Obuna bo'lib berasiz, kelganlar uchun. xudo xohlasa. Bunday shortiklarimiz bor. Ajoyib. Модный. Materiali Ajoyib zo'r ekan narsalar ham bor. Shortikning. Ava. Ina bunday ham bor. Voy, Yubkadek bo'lib turadi. Dim qizlar uchun chiroyli dim chiroyli narsa bo'lib turadi bor. ekan. Bemalol kelib kiydirib turib xarid etib ketaverasizlar. Kelaverma. Keyin bu yandag'ilar inang, bu мужской xatar aytib qo'yibman. Bularni hammasi kiloli. Kilolang. Ava, hammasi kiloli. Hozir birsini kiloga qo'yib ko'rsataman. O'zi aslida ne, bergi xatarimiz ham shunday kiloli Bu ham bo'ladi. kiloli bular. Qizlar Qizlar xatari. xatari, ava. Bular ham kiloli hammasi. Hammasini kiloga urib beraverasiz. Ava. Bunda terazilar bor, bemalol kelsangizlar, tutqalaringizni kiloga urib beradilar. Baribir ham arzon chiqadi kiloga. Ava. Ina masalan shuni qo'yib, bu 4, 5, 6 yosh o'g'il bolalarimiz uchun полный bo'ladi. Hozir ko'rsatib kilosini, цена sini chiqarib beraman sizlarga. Hammasi Xitoy фабричный narsalar, sifatsiz narsa yo'q. Shunda kilosi 250 ming so'mdan. Kilosi 250 ming 40 so'm, ming so'm 40 bo'ldi. ming so'm chiqdi, ava. Ha, 40 ming so'm chiqdi. Yog'i do ikimiz qaranglar. Buni ranglari bor, размер i ham bor. Rangidan, размер idan muammo yo'q. Shunda 1 kilo kiyim olaman desak 250 ming so'm. Masalan, 1 kilo Ava. kiyim ham necha kiyim chiqadi? 4 bola kiyim deb beradilar, 5 bola kiyim deb beradilar, to'g'rimi? Ava. 250 ming so'm ajoyib Keyin narx. Ko'p odam o'ylaydida, 250 ming so'm kilosi desa, man 1 kilo olishim kerakmi? Unday emas. Siz olajak vajingizni teraziga qo'yib, цена sini chiqarib beraveramiz. 1 kilo olish shartlarimi? Shart Ha, emas. tushunarli. Birdan olsalar bo'ladi bemalol. Ava, O'sha yo'nakimizga ko'p Ine, chiroyli ekan. Juda chiroyli. Qizlarimiz uchun yozda hasatib keldilar. 20 ming so'm bo'ldi, qaranglar yana. Hozir ko'rsatgan go'ynaki 20 ming so'm bo'ldi. Bir ochib ko'rsangiz ham повторять, dim chiroyli go'ynak. Qaranglar, 20 ming so'm ham lekin zo'r narx bo'ldi. Bemalol kelib xarid etib ketaverasizlar. Kuri kichchilar ham deb o'ylamasinlar. Yana shu futbolkimdan ham kiloga qo'yib цена sini Kattaroq ko'rsataman. bo'ladi bu. 3-klass qizlar ham Ava, bo'ldi. 3, 4 klasslara полный bo'ladi bu. Qaranglar, kiloga taraziga tashlaydilar. 30 ming so'm, 25 ming so'm bo'ldi, 30 ming ham chiqqan ekan. 25 ming so'm bo'ldi, qarang. Ajoyib. Hammasi Xitoy фабричный Ava. yaxshi narsa sotadi. Buni 50 mingdan kam sotmaydilar. Ine, Eng низкий цена sini aytib Mana, turibman, 50 ine. ming so'mda. Качество si zo'r narsa, material shunday bo'shgina hazatib keldi bolalarimiz. Keyin bu tarafda штучный donali kiyimlarimiz ham bor. Yo'q, menga kiloli kerak emas desangizlar, Yoqmadi desalar, выбор larni tarafda aytib qo'yibmiz. Штучный ham beraverasiz. Ava, Bular ham ham kelishtirib beramiz hammasini. Chegirmalar Obuna bo'lib kelganlar uchun. 20% chegirma aytib beraman hammasini. 20% скидка si bilan beradilar, bemalol kelib kiydirib. Masalan, bir uydan 4-5 bola bo'lishi mumkin, ikkovsini kelib bolalarini kiyintirishi mumkin. Undaylar ham bonus qo'shib berasiz-ku, Ava, xudo xohlasa. Beramiz, bonus Ajoyib, aytib beramiz. Bemalol kelsanglar bo'ladi. Bu yerda keyin bolalarimiz uchun ichki kiyimlar ham topsangiz bo'ladi. Qizlarimiz uchun, jajji qizlarimiz uchun va o'g'il bolalarimiz uchun ham bemalol Hamma ichki kiyimlarni narsalar bor. To'p kiydirib kelsanglar bo'ladi. Shapkalarga Bu qarab. yerda shapkalarimiz bor. Bularni hammasini 35 mingdan sotganmiz. Hammasini 30 mingdan gashtirib beramiz. 30 ming so'mdan ko'p 30 mingdan hammasini, ava. Go'zalligi. Bularni простой xilisi ham bor, lekin bular yaxshi xilisi. Originalni, O'shagandan yaxshi. bilinadi. Yana bularni ham 30 mingdan, bularni ham 30 mingdan qo'yib beramiz. Bemalol kiydirib ko'rib, xarid Ava, ketaverasiz. bular ham bu даже qarang, Boshlanadi. katta qizlar uchun bular. Maktab yoshdagi, Maktab 10-11 bitacak, kattalar, yo, ava, katta shundaylar qizlar kiysam ham bo'ladi. Hozir yana Xiva nalar qidirib turibdilar, shundaylar uchun ham. Zo'r. Bu yoqda jajji nalarimiz uchun ham bor. Kattalar uchun ham topiladi. Qaranglar, bu go'zallikka. Voy. Yana bunday ro'molchalarimiz Saf-sarma hozir qarang. trendda bular. Bunday shapkalarimiz ham bor. Bular ham Bular 15 ming, 20 ming, har xil. Ava, 30 ming so'm har xilisi. Ajoyib. Kelib bemalol kiydirib ko'rib, xarid etib ketaverasizlar. Do'stlar, videomizni shu yerda yakunlaymiz. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, yoqqan bo'lsa, mehnatimizni qadrlagan holda birdan layklar bilan qo'llab-quvvatlab tursangizlar, xursand bo'lar edik. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Kommentariyada o'z fikrlaringizni kutaman. Xudo xohlasa, yozib qoldirasizlar deb umiddaman. Ketgacha vaqtlaringizdan rozi bo'linglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tibor uchun rahmat hammaga.